Hozir otaxonlarni xursand qilgan gap aytaman. Agar onamiz vafot etib qolgan bo'lsa, ba'zi otalar 20 yil, 30 yil, 40 yil, 50 yil yashaydi-da, farzandlar farzandlik burchimizni ado etib qo'yishimiz kerak. Nima uchun? Chunki biz o'zimizni ayolimiz bilan ovoramiz. Musulmon kishi uylanib hayotini iffat va pokizalik bilan o'tkazishi uylanmasdan umrini nafl ibodatda o'tkazishdan ko'ra afzaldir. Mana shu yerda hamma oilali insonlar o'tiribmiz. Mayli hozir hayoti bo'lmagandir, u ayb emas, lekin baribir shariat oila qurib hayot kechirishga chaqiradi. Hatto eri vafot etib qolgan ayol erini hurmati Qur'onda bayon qilganidek 4 oy 10 kun sanashi, idda o'tirishi, undan keyin Alloh taqdir qilgan bo'lsa, sovchi kelsa, munosib juftini loyiq deb topilsa, uni ham turmush qurishga hech qanday monelik yo'q. Dinimizdagi qiziqtirish shu. Hozir otaxonlarni xursand qilgan gap aytaman. Agar onamiz vafot etib qolgan bo'lsa, oradan fursat o'tdi. Otajon, agar biror bir insonga ko'nglingiz bo'lsa, sizni uylantirib qo'ysak, bizga saodat bo'ladi. Sizga hamroh kerak deb aytishlik ham bu farzandlik, musulmonlik burchimiz bo'ladi. Ba'zi otalar 20 yil, 30 yil, 40 yil, 50 yil yashaydi-da, farzandlardan uyaladi, tortinadi. Shuni biz yoshlar yaxshi tushunishimiz kerak bo'ladi. Otajon yoki onaxon bo'lsa ham mabodo nikoh asosida biror bir inson og'iz solsa, bizni e'tirozimiz yo'q deb farzandlar farzandlik burchimizni ado etib qo'yishimiz kerak. Nima uchun? Chunki biz o'zimizni ayolimiz bilan ovoramiz. Qizlar bo'lsa o'zini turmush o'rtog'i, kuyov, eri bilan ovora bo'ladi. Mana shu jihatlarni o'rni kelganda eslatib ketamiz.